Mana gaz pastga soqasan, lekin tezepezi solasan, tezepezi solmasa mana o'tin poton solasan, shu bilan katol matoli suvni qaynatadi, maynatadi. Do'stlar, hozir ham suvni qaynatib, maynatayapti. Kimgadir kerak bo'lsa, mana shunaqa katollar hozirgi paytda sovuq tushdi. Hamma sovuqdan endi qochish kerak. Anamal jazirama sovuqlarda isitish uchun yangilik sizlarga O'zbekistonda arzongina optim narxda BTG'ni ishlab chiqarish joyiga yetib keldim. Mana shu katol bemalol 200 kvadrat metrli mahallani jazirama qilishlik, mana suvni ham hozir qaynatib parlab tashlayapti. Bu 200 kvadrat metrga yetadi. Narxi shahar bo'yicha dastavkasi 500 dollar, uyingizni ichigacha va pechkasi joyigacha dastavkasi 800 dollar ekan. 300 dollar qo'shsalar ham bo'ldi. Yana 700 dollar qo'yib bersalar, buni anaqa ishlangan bilan kelar ham qatri berishar ekan. Xullas 500 dollar shahargacha dastavkasi bilan bu katollarimiz 200 kvadrat metrli. Mana bu katolimiz narxi 1000 dollar. Dastavkasi bormi uni? Bor. To'g'ri turib men hozir ekspertdan so'rab olay. Deb qilaylik bo'ldi. Bunisi necha pul? 850. 800 dollar. 850. 850. 850 dollar. Qat dastavkasi ichida? Dastavkasi. Shahargacha dastavkasi. Shahargacha. Uygacha 1300 dollar. 1300 dollar. Kelishtirib yaxshi qilib beramiz. Ha, kelishtirib qilib berasizlar endi. Xo'p, bu necha kvadrat metrga? Bu 750, 850. 750 kvadrat metrga. Ya'ni ishlab chiqarish maktab himoyalariga bemalol katta katta obyektlarga. Katta katta obyektlarga bo'laveradi. Xo'p, bundan tashqari yana qanaqa katollar qilasiz nech? Shu katta obyektlarga qarab, shu obyektlarga qarab, o'zlarining xohishlari, stillariga qarab yasa berilaveradi. Qarachi soqasiga qarab katta kattaroqni bersa qilib beraveradi, kichiroq bersa. Eng kichigi bunimi yo bundan kichigi ham bormi? Yo, mana shu eng kichigi. Bu 200 kvadratli joyda ishlatiladi. 200 kvadratli, bundan ko'proq ishlatish. O'zi 200 kvadrat metrli 3 xonali uyda hisobda? Yo, 6 xonali. 6 xona, xona 2 xonaga ham ishlatsa bo'laveradi. Ishlatsa bo'laveradi. Xo'p, anu ventilyator temperaturaga qarab o'chadimi, o'chmaydimi? O'chadi, aqlli miyasi bor o'zini, shu o'zini o'zi boshqarib, isib ketsa sovutadi, mo'tadillashtiradi xonani. Ha. Qarachi, ko'mirda nimalarni qolgani, tezepezili sop beradi. Hammani solishadi. Suv sovib ketganini balandlatadi, pasayganini pasaytiradi. Pasaytiradi. Mashalloh. Do'stlar, aytganimdagi sizlarga BTG Group'da biz kimgadir shunaqa katollar kerak bo'lsa, O'zbekistonga, Qirg'iziston, Qozog'istonga kelishilgan holda. Kelishilgan holatda. Kelishilgan holda endi bir nima qilasiz? Telefonga qilasizlar, men tutib ketdim. Telefon qilishaveradi. Yo parlanib ketdim, yo sasib ketdim, qaysi biri bilmayman-u, lekin kaptit qilishyapti. Hozir katolni 5-6 xil yoqib ko'rdik. Men yoqib ko'rdim do'stlar, mendan tashqari yana buni blogerlar bor uni. Bunisi Roshan TV ham yoqib ko'rdi. Bayin rahbar degansa Mahmudjon endi bloger deb boshlayapti. Poddeshka qorasizlar Instagramda nechta obunachi bo'ldi? 60 mingga yaqin. Instagramda 60 mingta obunachisi bor. Uni odamni men uchun butun dunyo tanisa kerak, mendan ko'p odam tanisa kerak. Gazini bosdi. Bos tashlayapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisizlar? Charchamasan. Haqiqatan ham katyol, o'g'il bola katyol. Qo'shilaman. Realni o'tgan safar video qilgan yoqib ko'rsatib ber dedilar. Haqiqatan ham yoqib ko'rsatib beringlar mana ko'ringda. Endi o'zi ko'rsatib bo'ldilaringiz-ku, lekin arziydi. Men paxta qo'ymayman. Mayli pul berishyapti, lekin u darajada paxta qo'yganim yo'q. Ko'proq bersa, yana ko'proq paxta qo'yishim ham mumkin. Lekin men realnisini aytayapman, unaqa bilasizlar-ku. Men hozir videoga tayyorgarlik ko'rinyapti o'zi. Xudo xolasa, osalarning yutasizlar. Shu, faqat olish kerak, o'ylamaslik kerak. Mikrofon kimga? Bundan tashqari mikrofonni bering. Mana foydamiz o'zi ham bor. Chetdan ha, maykali chiqdim. Hozir maykali qilib, maykali chiqdim, seriyozli. O'zi cho'milib chiqqandim, sovuq o'tdimi deb cho'chayotgandim. Mana shu yonida tursalaring, endi o'rta alang bilan parxonaga borish kerak yo'q aka. Mana shuni yonida o'tirsalaring, o'zi ichlaringda sovuqda olib chiqib ketar ekan. Agar kimdir sovuq o'tib qolgan bo'lsa, mana shu pechkadan olsalaring, ichlaringda sovuq chiqarib yuboradi. Xullas, tavsiya ham shu. YouTube'da foyda uzib yozsalaring chiqadi. Mana Sotqani bo'z Abdumajiddan shu yerda. Assalomu alaykum. Reklama qildingmi? Endi. Ha, endi qilasan. Instagram yo bo'ldi. Instagramga oldi, nimaga oldi? Ish qilib Instagram soqqani bo'z so'rang. O'zi shuningiz ayting. Ha, kecha haqida. Apich haqida yaxshi. Kecha haqida. O'zim fikrim zo'r. Endi har doim naqa pechka katol qo'yganlar bilan bir xil standa, faqat ko'rinishlar chegina boshqacha, lekin eng zo'r tomoni o'tin, gaz, pas, hali tappin, mappa ham yo'q qo'yonavorar ekan. Universal do'stlar. Roshan. Universal. Ekranning nomeriga aloqa tushadi. Eng yaxshisi bitta zapravka qilib qo'yasiz, shu bilan ettasiga qaraysiz. Ha, deb qaravermaysiz. Ana pechkada qorayib ketdi, naqa yo'q. Bir chekka joyingizda turadi. Ichkarida siqqina bollaysiz ham oppoqqina yuradi, qoraymas. Reklamani bomba qildik. Agar siz ham blogerlik qilib, oyiga 3000, 10000, 20000 dollargacha daromad qilmoqchi bo'lsangiz, bizda onlayn kursimiz bor, qanday qilib internetdan daromad qilish uslubi bo'yicha. Bu onlayn kursimiz nomerga qo'shilishi uchun elektron nomerga aloqaga chiqing, inshaalloh nasib aylagimiz sizlarga.
sizlar blogger bo'lasizlar. Mana foydangiz bilan birga hozir yana bitta reklamaga soqqalishlik ketyapmiz. Sog' va salomat bo'linglar.